Salom do'stlar, sizlar bilan bugun men Demon Uz YouTube kanalimga xush kelibsiz. Yangicha videolar ko'p bo'ladi hozir. Hozir do'stlar, bizlar ozgincha realistik yerga kirdik, мир ga kirdik. Bu yer ozgincha realistikligini tushunchanglar tushunish mumkin. Lekin suv hammasi boshqacha rangda. Do'stlar, bizlar hozir bu yerda aylanib chiqamiz. Bu yerda ko'p do'stlar, qarang. Har yerda bitta uydan boru yetib. Men bu uyga qiziqyapman-da do'stlar. Do'stlar, bu uyga men shunchalik qiziqdim va ichiga hozir. Do'stlar, bu yerda kemalar ham bor ekan. Bu yer kema ekan. Bu yerda shunda qaytib turibdi bu. Yo'q. Batutning ichida nima bor? Hech nima yo'q. Nima bo'ladi hozir? Do'stlar, qaranglar-da. Bu yerda men kema topdim. Kema. Hozir bu kemalarni saqlaydigan yer ekan. Kemalarni yuboradigan yerlar ekan. Qaranglar. Sizlar buni fov deyishingiz mumkin. Nega desanglar, bu uyni ko'p odamlar qurolmagan. Bu Ahmon topdim. Yuringlar-da, mana bu uylarga ham boraman. Hozir men yaxshiroq keyin boraveraman. Do'stlar, bu men yoqadigan uylar ko'p bo'ladi. Lekin bu do'stlar, o almaz do'stlar. Omadimiz bor lekin bizlarning do'stlar, omadli. Voy do'stlar, invertorimiz to'lib qoldi. Lekin bizlarning almaz bor. Lekin bizlarda almaz bor. Bu yerni kavlashimiz kerak. Buning uchun muttaham qol. Ya voy, bunga bir oldim. Turib qoldi lekin do'stlar. Voy, endi buni sunduqqa solishimiz kerak-da buni do'stlar. Buni sunduqqa solishimiz kerak. Bo'lmasa bizlarni uyimiz bo'lardi. Bu bizlarni uyimiz bo'ladi. Короче, do'stlar, bizlar men bilasizlar yangiman. O'zingizlar bildingiz. Men yangi Minecraftga keldim. Yangi bo'lib. Shu menga obuna bilan like-ni bosinglar, 10 obunachi bo'laylik. Ketdi vallahi. Bu yerda bir yoqlardan bitta narsa izlaymiz. Piramidalar ham zo'r bo'lib turibdi. Buning eshigi qani? Do'stlar, buning eshigi yo'q ekan. Bu yerda ekan. Do'stlar, mana bu endi vau desa bo'lardi ekan. Mana bu nimaga kerak o'zi? Nima kerak o'zi bu? Har uyda shunday narsa bor. Hozir buni ikkalasini olaydi. Verstatni ham sindirib olay. Olganda buni bu bir yerlarga qurib, "Oh no" deb inglizcha gapirib ketayin. Bu uyni shu bu uyni ko'rdikda bizlar. Ko'rmadik shekilli. Bir ko'rib chiqay shu uyni. Nima zo'r lekin. Ochamiz. Yopamiz. Ha. Do'stlar, menga ovqat topishim kerak. Va yana birinchi shuni qarang. Просто qora jun turibdi. Qop qora junlar turibdi просто. Hozir, do'stlar, bizlar yugurolmayapmiz. Творческий o'tib olaylik. Творческий miz endi bu yerni hozir bir ko'rsatib chiqay sizlarga. Bu do'stlar, zo'r narsalar bor shekilli. Lekin qolganda ham zo'r ishlaymiz. Men o'zimga uy solib ishlaymanmi bu yerlarda? Zo'r ekan. Ay, boshim tiqilib qoldi. Mana bu yerda ikkita daraxt bor. Uchta kema bor ekan va ana bu yerda uyni sanasak to'rtta bo'ladi. Baba. Ketdi bolalar, hozir tekshirib chiqamiz, nimalar bor yana. Do'stlar, sizlar огород ga baho beringlar. Просто vau, просто vau bo'lyapti, do'stlar. Vau. Mana qo'shiq chalamizmi? Voy. Ketdi. Boshqacha yerlarga ham borib ko'raylik. Uchaylikda, lekin biz творческий miz, yo'q. Творческий miz. Do'stlar, men bu yerga ko'p qarayapman-da. Bu yerda nima bor o'zi? Nima qilgan bu o'zi? Piramida. Piramida, lekin bu nima? Bu piramida, to'g'ri. Bu piramida. Piramida bu. Ha, endi bu nima? Piramidalar kattalashyapti. Men bu yerga qarayapman. Qaradim. Boya o'ynagan edim bu yerda. Bu yerda o'ynagan edim men. Bu yerga ko'p nima ekan bu desam. Do'stlar, shuni kommentariyaga yozib ketinglar-da. Do'stlar, hozir yolg'izligimizga uy ishlab qurishimiz kerak. Shuni rejalashtirish kerak. Shaxta yo'q ekan. Men animatsiya bu yerda ishlatilmaydi ekan, do'stlar. Animatsiya shuning uchun ishlatmadim. Ishlatish mumkin emas ekan. Va kirib ko'rdim. Просто vau bo'lyapti, do'stlar. Sizlar bilan bugun bo'lgan Demo MC. Hozir sizlar bilan men, Demo MC.